Yaxshimi? Ona, o'zingiz yaxshimi? Ahvolingiz yaxshimi? Yo, sog'mi? Ha, yashang. Yashang. Onam. Ha, bilaman, onangizdan boshqa kim bilan gaplashaydingiz? Har minutiga сводка berib o'tirasiz-ku. Uyga nima pishyapti, nima yeyapmiz, qaynona nima deyapti? Mana bu kuyagim ichidan kelgan kombinashgan rangini ham ayting. Necha marta aytganman, uydagi gapni ko'chaga chiqarmang deb. Trendimiz zo'r просмотр bo'lishi kerak, oyijon. Ha. Gapiramiz, lekin muhokama qilmaymiz. Man boshlayman, oyijon. Ha, boshla. Manga sizni ertalab 7da turishingiz yoqmaydi. G'idir g'idir, qitir qitir qilib nimadirlar qilasizda, keyin man uyqum buzilib ketadi, uxlolmayman. Muhokama qilmaymiz. Ha. Manga ovqat qilmasdan ko'chadan доставка qilishingiz yoqmaydi. E, oyijon, ko'chada o'zingiz yaxshi ko'rasiz-ku pitsalarni. Ayting deb aytdim. Maftu, paqirlaringni olib chiq, aylanib kelamiz suv bahona. E, paqirlar hammasi to'lada. E, gaplashinglar ozgina. Qani, aytaman, so'ramayman. Ha? Hozir boradi. Hozir chiqadi. Ha, nima gap bor? A? Suvga ketdim deb 2 soat gumdon bo'lib ketasiz, a? Necha marta aytganman, mana shu betayinlarga qo'shilmang deb. Sizgina og'zim, ha, shuncha gapni gapirganman, bir tiyin olmaydi, ya. Uyda shuncha ish turib, ariq bo'yiga balo bormi, ha? Ketdik o'zimiz. Lobarmi kelmadi? Lobarni eri uribdi. E, berosdan hozir o'tirib turinglar, kelaman. To'xta. Oyijon, oyijon, bitta qaravering. Ana hozir yana dugonalarim kelyapti-da. Ko'p bola bo'lib o'tirmoqchi edik, mazza qilib. Shunga siz qo'shnikiga chiqib turasizmi? E, pastda aylanib tursangiz ham mayli, keyin man o'zim sizni chaqirib olaman, bular ketsa, hay? Telefon qilaman, hay. Lalay qiling lalay, chamanda gul ochilibdi ya, chakanga taq chakanga. Ay, sharmanda, sharmanda. Kelin olganmanmi yo bog'chabacha olganmanmi? A? Bu nima qilganingiz, a? A, birov ko'rsa nima deydi? Qo'ni qo'shni ko'rsa, bu kelinni bitta sharigi kam ekan deydi. E, jirtanglamay keting, e, uyat, undan ko'ra o'tib ishlarni qiling. E, sufi. E, dadajon, qiyshayib ketibdi bu. Bunday ushlang, bunday ushlash kerak. To'g'ri ushlang, Gul, siz o'ynamang, biz o'ynaymiz. Ketdik. Hayot bu komediya, kim uchun tragediya, hech narsa qilmaydiya, yasha va cha cha.